Assalomu alaykum aka bitimchilarni yashaydi obunachilari va YouTube ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik bilan Pushloq qishlog'iga kelganmiz. O'sha optimchi arzonchi Muhammadjon ekan firmasida. Ashna firmalar, gazonlar hammaga nasib qilsin, hurmatli obunachilar. Ichida kamida 100 ta 100 ta mollar tursin. Hurmatli obunachilarimiz, laykni bosib, obuna tugmasini bosib qo'yaverasizlar. Sizlarga hozir haqiqiy bo'liydan pul topadigan xunojin siyirlarni ko'rsataman, akalar. Mana yotibdi. Yotishini ko'ringlar, hurmatli obunachilar. Haqiqiy siyir qilib zot olaman, sutlarni ichib qaymoq qilib sotaman deganlar uchun mana ko'rib turib havas qilganlar havas qildim kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirib, tanishlarga jo'natib, tezroq aloqa chiqib, bunaqasi o'ta kam, hurmatli obunachilar. Ichida bitta bo'g'ozi bor, 4 oylik. Mana shu. Bir qator yotgan holatini ko'rsataman, keyin tikka turgan ko'rsataman. Qolgani hammasi akalar xunojin. Mana shu ikkinchi tuvishga bo'g'oz. Ichida shoxlisi ham bor, shoxsizi ham bor, hurmatli obunachilar. Hozir tikka turib ko'rsataman. Mana hurmatli obunachilar, mana. Bir shoxlisidan deganlar uchun mana turishlarni ko'ryapsizlar. O'ta haqiqiy katta bo'ladiganlar mana. Oyoqlari o'ta sog'lom, o'ta yuvosh. Bo'ylari shu 1.40, 1.35 plyus minusda. Bo'ylarni o'lchaganimiz yo'q. Mana ikkinchisi mana. Yellar mana. Mana hurmatli obunachilar, mana buni mana. Mana shu siyirimiz ikkinchisiga bo'g'oz, 4 oylik qonida bolasi bor. Xulosa mana yillari. Sutni yorib yuborishimga sutni zo'rdan beraman deganlar uchun mana. O'ta kattalar akalar. Bular ham yillari mana. 7 bosh molimiz bor. Xudo xohlasa mana. Ko'rasizlar mana bu sarg'on zotga mana. Hurmatli obunachilar, mana bo'yini qaranglar. Mana olasi, xunoji mana. Bu ham orqalari. Endi molni ko'p maqtash kerak yo'q. Puli o'tamiz. 33 milliondan boshlanadi, hurmatli obunachilar. To'xtasi 45 million. Kelishidan joylar bor. Ekrandagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar, bemalol savdosini qilib olaverasizlar. Xudo xohlasa yangi videolar qo'yib boramiz akalar. Like bosib, podpискani bosib ayamanglar. Xudo xohlasa bag'da xunojinlarimiz bor mana. Xunojin dishlarni, ovozli dishlar hammasidan.